Assalomu alaykum o'quvchilar. Namangan shahar Shamshipor bozori 729-do'kon, Elchagan do'konlarida eng katta aksiya ketyapti. Mutlaqo kelib xarid qilishni mumkin. Mana shu Angola Black narxi kvadrat metri 120 ming so'm kami bor. Gullar ko'rinmaydi. Uncha-unchaga kelib ko'rishingiz mumkin. Xo'p, hammasidan bor. Kelib xarid qilishni mumkin. Pastga nomerimizni qoldirib qo'yamiz. Kelasizlar, Namangan shahar Shamshiro bozori 729-do'kon. Elchagan do'konlari. Baho esa 60 ga 60 lar kichkina razmerda ko'rayotib 115 ming so'm. Xo'p, hop endi bag'i esa 380 narxi 63 ming so'm. Oxiri 62 ming so'm qaraymiz. 8 xil rasilkamiz bor. Kelib mana shu yangilik keldi. Ham ketishni mumkin. Gullari ham stili zo'r keladi, choklar udar. Kvadrat metri 62 ming so'm. 62 ming so'm. Hop, donasi kelgan bo'lsa 10 ming so'm donasi bular. Donasi 10 ming so'm. Xo'p, esa bular polga chiqqan kaflimiz kvadrat metri 63 ming so'm oyog'iga. Xo'p, bular asosiy qay tillarda deyilsa, bular oyoqdagi hovli tillari. Kvadrat metri 63 ming so'mdan Namangan bilan dastlabkamiz bor, mutlaqo tekinga. Hammasidan bor. Angola Black deysizmi, chaqmoq deysizmi, любой turidan bor. Bag'al esa zarlilar bor. Zarli narxlari. Mana akalar. Bosma joydi-ku endi. Ah, ah, ah. Katta diyor. Bag'i zarli. Qora zar. Bunisi oq zar. Katta diyor, yor. Mana traplar. Ular disklar bor, hammasidan keldi, yetarli объемda bor. Kelaverasizlar. Shpatlarimiz bor, fugalar bor, aerostollar bor, hamma narsamiz bor. Kelaverasizlar. Shu o'sha gap, 120 ming so'm kam bor. Angola Blackland. Qo'qon zavodga chaqirsa bo'ladi.